Bismillahirrahmanirrahim. Biz hazır Arafat Arafat vadisinde Cebelur Rahman'ın yanında turibmiz. Muhim tarihi bir inşaat aldı demiz. Bu su havuzu hisoblangan, yani su aladigan quduq hisoblangan. Bu quduq sun'i su keltirilgan quduqlardan hisoblanadi. Harun Rashidning xotini Zubayda xonim hajga kelganda Makka'nın kattalardan so'ratgan. Nima xizmat bizga degan? Harun Rashid bilasizlar endi Abbosiylar xalifaligida eng mashhur xalifalardan, juda ko'p islohotlar olib borgan xalifa. Uning ayoli Zubayda xonim hajga kelganda bu yerda kattalardan so'ratganki, bizga nima xizmat? Shunda bu yerdagi mas'ullar aytishganki, Makkada suv muammo. Suv yetishmaydi, deyishgan. Shunda Zubayda xonim Kufadan, Iroqdan eng katta mutaxassis muhandislarni bu yerga yuborgan va aytganki, eng totli, eng suvi ko'p quduqdan Makkaga quduq suv olib kelib, shuni ta'minlaysizlar degan. Shunda o'sha vaqtda o'sha Banu Huzayl yerida Toifdan ularni qudug'i bo'lgan. O'sha quduqdan mana shu joyga, mana ko'rishinglar mumkin. Toshdan turba yasab hisobda. Toshdan turba qilib, ichini suvab, mana shu demak, toshli arig'da, usti yopiq arig'da, ichlari suv olgan arig'da o'sha Toifdan boshlab mana shu joygacha demak, suvni olib kelgan. Birinchi to'g'ri Arafotga olib tushgan. Arafotda mana bu Jabalur Rahmani aylantirib suv Jabalur Rahmani aylanib o'tgan. Keyin bu yoqqa Minoga, Muzdalifaga o'tib, keyin Makka mukarrama, ya'ni Ka'bay musharrafa, Makka harami, Masjidul Haromga suv borib, undan keyin o'sha haramdan, haramning sal chetrog'ida maxsus bir joyga, demak, borib u ariq yakunlangan. Yana ko'zimiz tushsa suratga olamiz. Minoda ham ba'zi bir joylarda mana shu ariq, ya'ni saqlanib qolgan. Tog bag'ridan o'tgan u joyda hisobda 60 km. Toifdan 50-60 km'dan suv keltirilgan va mana shu joylarga, mana bu hozir biz ko'rgan inshootga o'xshash suvni to'plab turadigan maxsus quduqlar qilingan va o'shandan suvni olib ishlatilgan, suv yo'lda davom etib ketavergan. Harun Rashid paytida ana shunday katta bir inshoat musulmonlar tomonidan demak amalga oshirilgan. Bu inshoot mana hozir yaqin-yaqingacha saqlangan, ko'p joyi endi oxirgi qurilishlarda, oxirgi aytaylik urdi yiqitlarda ko'p qismi yo'q bo'lib ketgan. Mana shunaqa ba'zi bir joylarda bu inshootning qoldiqlari qolgan. Allah subhanahu va taolo Zubayda xonimni qilgan sadaqa-i joriyasini savobini ko'paytirsin. Endi bugunga kelib zamonaviy uslublar ko'paygan, lekin o'sha vaqtda mana shunday hojilarga yaxshi xizmat bo'lgan ekan va u asrlar osha Zubayda xonimning vaqfi bo'lib xalqqa xizmat qilgan. Aytishlaricha 40 ta tuyada oltin ketgan ekan mana shu inshoot bitishi uchun. Boring 40 ta bo'lsa 30 ta ketar, har qanday juda katta demak moliyaviy ta'minot bilan bu ish amalga oshirilgan o'sha vaqtda va hojilarga asrlar osha xizmat qilgan. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.